Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli omadli kanal nomad insonlar, qadrdonlar. Sizlarga Toshkentga kelib, mana bu Pakistan deylarimizda, obzorga kelganmiz, qadrdonlar. Katta pul topishdi, vaqti yetib keldi degan umiddaman. Do'stlar, katta liniyalarga do'stlar, marshrutlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Pakistan deyi 2000 do'stlar, 2023 lari. Va do'stlar, biz sizlarga ushbu obzorni Muhammad Umar bilan do'stlar birgalikda taqdim etamiz. Shuning uchun oldindan bittadan like bosib, do'stlar, yepatib sotib qo'yasizlar. Bo'lmasa do'stlar, videorolikimizni boshlang. Yana bir bor qadrdonlar. Bugun biz de Jack Motors kompaniyasining Jack Sandra 21 kichli mikroavtobusimizni ko'rdik. Bu mikroavtobusimizda 7 ta turbo motor o'rnatilgan va qo'shimchasiga 80 ta gaz baloni ham bor. Общий hajmida 60 litr bo'ladi. Aha. Bizda Galagen Opa, o zavodskiy oq. Bunga hech qanaqa gaysniki pretenziya qilmaydi. Xo'p. Yana bu mikroavtobuslar, yana bir tutsiyatda bu Mercedes-Benz Sprinter'dan bir qat qilingan. Aha. Ham ikki motorni qolgan qismlari Jack kompaniyasining o'ziniki. Ana qadrdonlar va ushbu avtomobilimizni do'stlar orqa tomondagi balonlar qo'sh balon va do'stlar razmeri keladigan bo'lsa necha edi 16 mi edi 16 diska balonda qadrdonlar. Xo'p, endi bitta narsasini ham aytib o'tib ketamiz. Jack Sandero avtomobilimiz 21 o'rindiqli, ha, 2 ta 80 litrli temir metani bor. Bor. 80 litrli benzin baki ham bor. Endi buni 2 litrli turbo motor deyapsiz. Nechta otkichi bor o'zi? 145 ta otkichi, maksimal tezlik 180 ga chiqadi. Ana qadrdonlar, ushbu avtomobilimizga nima deysizlar? Men o'sha aytgan gap, do'stlar. Uje ushbu avtomobilimizda do'stlar, katta do'stlar g'oyalari bilan katta pul topishdi, davri keldi. Shuning uchun do'stlar, video yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yishlaringiz eslaringdan chiqmasin. Xo'p, salonlarni ko'ramizmi aka? Qadrdonlar. Yaxshi. Jack Sandero. Qadrdonlar, omadli kanaldan desalaring, albatta do'stlar, chegirmasi bor. Buni ham eslaringdan chiqarmaysizlar degan umiddaman va do'stlar, mana salonlarning holatlarini ko'ringlar. Opa, bu konditsionerdami? Hop. Qarang, bu mashinamizda klimat kontrol mavjud, orqa oldiga. Magnitofonlari bor, zavodskoy video registrator. Issiq qaydayaptimi bu? Ha, issiq yoqib qo'yamiz. Mashinamizda keyin qo'shimchasiga ko'p mikroavtobuslarda bilsanglar agar bo'lmaydi cruise kontroli. Hop. Bu mikroavtobuslarda mavjud. Bu multirul, oltitali mexanik korobkasi. Bu yerda gradus, soat hammasini ko'rsatadi, pasajirlar uchun ham. Bu yerda kalitlarimiz ham manigutiga qilingan, sentr zamovi mavjud. Mana sizlarga yana bir bor aytib o'taman. Bu mashinamizda 2 litrli turbo motor o'rnatilgan, 2 ta 80 tali, общий 160 hajmga ega bo'lgan gaz balon o'rnatilgan, 180 litrli benzin baki ham mavjud. Keling, orqa qismiga o'tamiz endi. Bu mikroavtobuslarimizda supillari bor. Bu chinnilarga, qariyalarga, yo'qdagi yosh bolalarga. O'zimiz uchun ham atayana qilinganlar. Suv qulaylik. Xo'p, ey do'stlar, mana salonlarini ko'ring. Ushbu, xo'p, do'stlar, mikroavtobusimizni. Xo'p. Bu mikroavtobuslarimizda ko'rsanglar bo'ladi. Aha. Tikandan qilingan sideniyalar. Xo'p. Bu yerda har bitta sideniyamizda remen bor. Aha. Xo'p. Yana bitta eng muhim anaqalarni aytayin, bu do'stlarlar. Har bitta sideniya uchun 2 tadan yuzga o'rnatilgan zaryadka qilish uchun. Plus bu mikroavtobusimizda monitorlar ham mavjud. Aha. O. Bu nima uchun mo'ljallangan? Kino ko'rish, reklama qo'yish. Shu to'g'ri, mattaga passajirlarni zdiritirmasligi uchun, ha? E, undan tashqari bir boshqa reklamadatillar reklamasi bo'lsa, yopishtirib qo'yish ham imkoniyatlari bor. Hop. Har bitta o'rindig'imizdan tepasida kassanerlarimizda mavjud. Mana ularda endi qadrdonlar gap kak samolyotniki o'xshagan. Aha. O'zi bo'yiz necha bu necha bu salonni ichi ham hali bemalol temasdan ketyapti. Har xil bu gavdali insonlar bor. Shuning uchun ham bir aytib o'tib ketsangiz. Mani bo'yim 180. Hop. Buning ichida 190 odam ham bemalol yura oladi. Hop. Yana bitta anaqalar kelsak. Aha. Bu yerda dopalnik sideniya o'rnatilgan. Aha. Tushiriladi. Hoppa. Ana. Eng hali mana sidinalarda ham ligirovkalari ham bor. Bor. Yaxshi. Bu detski ekan-da endi, ha? Detski. Gap so'z yo'q. Ya'ni bitta udobstalar kelgan bo'lsa, o'tirib ko'ramiz, ichimiz. Aha. Bemalol o'tiramiz. Qo'l qo'yganim yo'q. Aha. Keyin qaranglar, bunda zavodskoy 4 ta. Aha. Masalan, ya'ni do'stlar, pardalari bor va undan tashqari, xo'p, 4 ta, ikki tomonda 2 tadan oynani do'stlar ochadigan mana bunday portichkalari ham mavjud, mana. Yig'lamiz, g'ir ketdi. Mana.
Yana bitta bossa yana g'ir ketdi. Gap yo'q. Xitoy gap yo'q. Aha. Anasiga yetib o'tagan bo'lsak, hop, pechkalarimiz ham bor ortasida. Ha, kirimin kontrol. Sovutgichlarigacha bor, konditsionerlarigacha. Gap so'z yo'q. Aha. Xo'p, mana qadrdonlar, avtomobilimiz ko'ryapsizlar holatlarini, Jack Sandero. Xo'p do'stlar, gazlari bor, iyi do'stlar. Gazligini ham olsangiz bo'ladi. Benzinligini ham olsangiz bo'ladi, do'stlar. Bu tayyor qilib kelingan zavodskoy gazi ham bor, zavodskoy do'stlar, benzinligi ham bor. Mana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin, arqada parktroniklari bor, sentrda sensorlari aka. Xo'p, iyi TV'da video registratorlari bilan. Aha. Xo'p, endi bu avtomobilimizni mana bu Mercedes Sprinter bilan bitta kopiya ishlangan deyapsiz aka. Mana qadrdonlar, orqa salonni ko'rinish holatlari. Xo'p, va do'stlar, bu konditsioner ishlashini qarang. Gap yo'q, i mosvinalardan bemalol yechib tashlab, orqani bagaj ham qo'ysangiz bo'laveradi. Bunday olib qaraganda. Xo'p, va mana do'stlar, orqadan bitta salonni ko'rsatib qo'yadigan bo'lsa, mana bunday ko'rinishda Tevada do'stlar konditsionerlari bor. Yaxshi. Aka, otkichini aytdik. Benzin rasxoti nechta o'zi buni yuziga? Buni zavod tomonidan anaqa etilgan bo'yicha. Aha. Benzin rasxoti konditsioner hamma narsani yoqib yurganingizda 14-15 litr. Konditsionerlargacha yoqib yuradigan bo'lsa 14-15 litr benzin rasxoti bor 100 km'ga. Benzin tanlamaydi. Xo'p, endi buni zakaz qiladigan bo'lsa 100% tanlovkanliklari ham bormi orqa tomonini? Yo'q, 100% tanlovkan yo'q. Xo'p. Tanlovkanlar bo'ladi. Aha. Tanlovkanlar buni ortasida eng yaxshi tanlovkan narxi 100 dollar hisoblanadi. Ha. Gaz rasxoti kelgan bo'lsa, aha. Bitta to'la 1.6 to'ldirganingizda 220 km beradi. Mana qadrdonlar, ko'ryapsizlar. Xo'p, endi mana shu ekrandagi raqamlarga telefon qilib, do'stlar, ushbu agamizdan qolgan batafsil ma'lumotni olaverasizlar. I endi buni yana qanaqa yo'llari bor? Qanday qilib sotib olamiz? Narxi qancha buni? Hozir kelgan bo'lsa, narxlarimiz bunaki metan benzinligi narxi 32.5 ming. Metalligi 32.500 dollar. Xo'p. Benzinli o'zi 30.000. Do'stlar, benzinda o'zi 30.500 dollar. Gap yo'q. Xo'p. Omadli kanaldan chiqib ketsanglar, aha. Sizlarga sizgina qilib beraman. Ana qadrdonlar, agar Omadli kanaldan deb aytsangiz, xudolasa Mahmudjonni yurmanglar yana. Omadli kanaldan desangiz, do'stlar, xudolasa chegirmalari bor. Lekin akalar bitta narsa, ko'pchilik Mahmudjon bilan adashtirib qo'yib, shuning ustiga e'tibor berasizlar. Omadli kanalining admini do'stlar, men sizlar bilan Furqatbek. Albatta ushbu videorolikimizni do'stlaringizga podlist qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Va do'stlar, ushbu ekrandagi raqamlarga telefon qilib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar va narxlarni aytib o'tdik. Bundan tashqari do'stlar, bu avtomobilimizni brandda o'zingiz bilgan bank orqali ham olsangiz bo'ladi. Sizlarga 100% to'lov qilsa bo'ldi, qanday qilib bo'lsa ham to'lovni qilsa, do'stlar, qolganini ana shu bank orqali qanchadir foizini bersib, keyin bankka o'zingiz uzib yuraverasiz. Xo'p bo'ladi. Aka, boringizga katta rahmat. Yana bitta narsa chiqib qoldi. Hozir bu mashinamiz nalichida bor, lekin juda ham qolgan. Aha. Buni keyin chegaramizda tez bir oy ichida dastavka qilib beramiz. Oq va qora ranglari ham bor. Ha, oq va qorasi ham bor, bu avtomobilimizga gap yo'q. Keyin yana bitta narsa, agar liniyachilar olamiz desangiz, ko'proq 10-15 damas, yana skidkalar qilib beramiz, kelishib turaylar. Gap yo'q. Do'stlar, bitta narsa inobatga olinglar, qaranglar. Bu mashinamiz hozir Jack Sandero modeliga talab katta bo'lgani uchun Jack Motors kompaniyasi Jack Sandero ishlab chiqargan adelini boshqa zavodga ko'chiryapti katta. Shuning uchun bu mashinamizga aprelgacha buyurtma olamiz. Undan keyin to'xtatiladi. Chunki may oyidan sentyabr oyigacha zavod ko'chadi. Shuning uchun proizvodni to'xtatib turadi. Amaliy hisob bo'ladi, omad.